Hammaga assalomu alaykum, chorva xalq obunachilariga. Mana bugunda tort. Ikkinchi qorin. Sigirimiz, bolasi qachon? 25 litr sutiga garantiya. Mana bolasi. Sigirimiz. 24 million so'm. Tamam bu. Hop kuruldu. Dörtte yelen işliydi. Yok tatlı. Mana ikkinchi sigirimiz. Qora shahzoda. Buni ham 35 litrga beramiz. Hozirda 8 oydan oshgan bo'g'oz. Sigirimiz. Hop, hop, yugur, yugur. Qaytar. Qaytar bu yoqqa, qaytar, qaytar. Bu yoqqa yugur tur tepaga. Mana. Sigir sog'lom. Yugurur, ha? Bo'ldi, qaytur. Kichat bu. Mana 3-chi qoram. Nemisimiz bu. 8 oydan oshgan. Xudo xolis 15-20 kunda tug'adi. Biz 35 litrga beramiz. Mana molimiz. Bo'sh qo'y. Qaytar tepaga. Tepaga qaytar. Hop şuraya. Tez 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 yürüyün. Kaytar. Toylik bo'g'ozimiz. Buni ham 35-40 litrga beramiz. Holstein. Sigirimiz gigant. Sal temperatur. Qaytar va. Narxi 25 million dollarimiz kami bor. Valshteynimiz mana birinchi qorimiz. 6,5 oylik, 7 oylik bo'g'oz. 19 million so'm azgina kami bor. To'xta. Jonivor xudo xolisa. Mollarimizni yoqqan bo'lsa, kelinglar kelishtirib beramiz. Bo'ldi, qurib.